Yangi tashkil qilingan pillachilik va qora ko'lchilikni rivojlantirish qo'mitasi 795 million so'mga taxoy olgan, 635 million so'mga Malibu olgan ikkitada. Umuman uchta hamma mashinasini qarang, 1.5 milliard so'mga olyapti-da. Bu endi nima deydi? Mavzumiz juda seriozni bo'lib ketdi, sal gradusini tushirish maqsadida, darajasini tushirish maqsadida. Endi bu sal hazil qilib aytaman. Endi to'g'ri tushunishingiz kerak-da, endi amerikanskiy mechta degan narsa bor, bilasiz. Har bir amerikalik orzu qiladigan alohida uy, ana oq oq panjara, zabor deyiladi taxtidan. Endi bu ham bir menimcha endi bir hazil, yana bir marta aytaman, chunki har to'g'ri tushunadi noto'g'ri. Bu ham bir o'sha o'zbekona orzu bo'lsa kerak-da endi. Katta mashina olish, qimmat mashina olish, ya'ni o'zing ololmasang ishxonaga olish, xonani remont qilish. Endi bilmayman, balki endi aytaman bu hazil sifatida, lekin har bir hazilda ozgincha chim bor. Men chinini aytsam maylimi? Aytmang. Siz hazilni aytasiz, men chinini aytaman. 3 kun avval qozoq tadbirkorlardan bittasi murojaat qildi-da. Xafa bo'lib murojaat qildi. Ko'rgan bo'lsanglar, internetda, Telegram kanallarda maylandi. Men yil davomida atigi 6 million tanga daromad topman xolos. Shu 6 million tangadan to'lagan soliqlarim, men shartli raqamni aytibman, boshqacharoq raqam bo'lishi mumkin. Atigi 700 ming tanga soliq to'labman xolos. Bu 700 ming tangam bitta chinoningni 1 yil boqishga yetmas ekan. Deputatda, deputat yoki chinoning boqishga yetmas ekan. Men nima qilib ishlab yuribman, bitta deputatni boqa olmaydigan bo'lsam, bitta tadbirkor, bitta deputatni boqa olmaydigan bo'lsam, nima qilib ishlab yuribman degan kinoya luqma ma'nosida murojaat yo'llaganda shunda o'ylab qoldimdik, o'ylab yurdim shu haqda, juda og'ir mavzuda o'ylab yurgan paytimda kecha audio yozuv tarqadi, Andijon viloyat hokimining audio yozuvi. U o'sha Andijon viloyat hokimining tahoyasini ham xarajatini o'sha tadbirkorlar to'layotgan soliqidan va hokazodan bo'lyapti o'z aslida. O'sha tadbirkorlar to'layotgan soliqning hisobidan o'zi tahoyamini beribdi Andijon viloyat hokimi. O'sha tadbirkorni to'ng'iz deb so'kiyapti. Ya'ni o'sha tadbirkor bosh vazirga savol bilan murojaat qilmoqchi bo'lganda, o'sha savol bilan murojaat qilmagan ham hali. Savol bilan murojaat qilishga xohishi paydo bo'lgani uchun uni to'g'iz deb so'kiyapti. O'sha tadbirkor to'lagan soliq hisobiga bo'lmasa mana shu hokim tahoyamini beribdi. Nimani sinizmni kengligini tushunyapsizmi? Aynan yana shu hokimni men qabul qila olmaganim sababi har ikki gapim birida men Andijon viloyatining 3 million xalqini boqyapman deydi-da. Men o'sha hokimga mana kadrdan, efirdan turib aytmoqchiman-da, Andijon viloyatining 3 million aholisi sizni boqyapti, siz ularni emas.